Mahalla bu bir oila. Bu yerda yaxshilik hammaning qalbiga yetadi. Hayot osonlashsa ham qadriyatlari o'zgarmaydi. Asia Alliance Bank o'zimizning bank. Alliance Pay ilovasidan ro'yxatdan o'ting. Face ID aqlli bankomatlaridan foydalaning. Bu videoda O'zbekiston 16 eng mashhur blogerning ichida World Cup bo'ladi va yutganga 1 million. Tayyormisizlar? O'yinimiz albatta klassik penaltidan boshlanadi. Ishtirokchilar soni kamayib borgan sari ikkinchi o'yinga, ya'ni pana futbolga o'tamiz. Uchinchi o'yinimiz esa oyoqlar bog'langan holda penalti tepish bo'ladi. Yutgan komanda ishtirokchilari finalda tosh qaychi qog'oz o'yini bilan kim yutishini aniqlaymiz. Xo'p, mana tushunganingizda Bridge Challenge bizda penaltidan уже 8 ta odam chiqib ketadi. Ketdi. Birinchi par O'zbekiston bilan Braziliya. Oy. Subhashan. Mamnun, assalomu alaykum. Do'stlar, eslatib o'tmoqchiman, varitaga ishtirokchilarni o'zligicha turishadi. Let's go! Yana jahon chempionatiga chiqdimi? Chiqdi. Yaxshi niyat. Spokojno, brat. Yotib ham yoqqa yetib olmasdim. Azgina. Das vidaniya. Sorry O'zbekiston, bizning millatimiz chiqarardim, sorry. Lekin Neymar qatnashdi. Neymar o'ynayapti, men Neymarga o'ynab beraman. Ispaniya bilan Niderlandiya. 2010 bo'lar ekan. Ushga harakat qilaman, 2010 Gollandiya yutqazgan edi, oxirida Ispaniya. Hozir agar Ispaniya urmasa chiqib ketadi lekin. Atletka. Ni daré trombare, tava batendo mi amor. Sharinga. Prosta. So'zim yo'q. Bu Palmer yu bo'lsa ham yutamiz hozir. Asad uchish kerak, Ispaniya uchish kerak. Uchish kerak. Ha, uchish kerak. Жестко, просто. Ketdi Niderlandiya. Yo, chiqib ketdi уже. Brat oyoqlari orib qoldi, nima deysiz endi bunga? Plida. Kurashsiz. Direto da favela. Boshqa shima pajash qilmayman. Kimon qaytarildi, o'shanda Niderlandiya yutqazgan edi. Verstappen harakat qildi. Keyingi pari Portugaliya bilan Belgiya. Men bizdan biratlar. Tima nima deysiz endi shunga? Planlari bor ekan. Plan amalga oshadimi yo'qmi ko'ramiz. Xarosh. Men yutish uchun keldim bolalar. Kelgandan keyin bir yutuq uchun kurashish kerak. Bo'ldi, bitta narsani bilinglar. Meni yutgan bu turnirni yutadi, bo'ldi. Keyingi soperniklar Yaponiya bilan Xorvatiya. Voy, Italiya. Zo'r ekan. Saraga noyo hozir. Sara. Ya, слишком уверенно. Too ice cold. Ayol 8 mi deyman? Ozman chiqdi. Qara ketdi mana. Mama! Yaponiya. No, men aytdim. Yaponiyaga deb aytdim mana, yutdi. Sara borib, vechna mashinada do'stim kurashmay yurasan.
Bir tarafdan yaxshi Sara bilan boya para bo'lmaganim ham. Agar birga bo'lganimizda bunaqa penalti bo'lmaganda yutqizib ketardik. Ket keyingi o'yin. Xorvatiya bilan Kolumbiya. Fransiya bilan Kolumbiya edi. Qanaqa udayt xor demi yozganing o'yin. Uzr aka, azbek. Men 3-yil o'zi. Xorvatiya bilan Angliya, yu. Kolumbiya qani? Voy! Ketdi mana bu, ketdi. Aka o'zi ketaveradi. Azimchik! Yutasizmi aka? Inshaalloh endi yutaman deb keldim. Tursam olib kelmaysanmi joy to'g'ri? 100% aka. Yutaman deb keldim. Birinchisi afsus, I'm sorry. Let's go. Tundimi? Mayli yutqazdim. Kolumbiya O'zbekiston bilan o'ynaydi. O'zbekiston ham yutadi Kolumbiya. Meksika Argentinaga qarshi penalti tepishadi. Aka, rost tepas. Jahon chempionatida qaysi platformalarda ko'ryapsiz? Telegram kanallarida ko'rsam kerak, yo'q, xira bo'lsa ham. Aka, piratskiy variantlar bo'lmaydi. IT bor-ku. Mazza qilib skachat qilasiz, pastda ssilkasi bor va Miracle futbol tomosha qilsangiz bo'ladi. Futboldan tashqari yoki futboldan keyin kino, serial hammasini na высшем уровне mazza qilib tomosha qilsangiz bo'ladi. Bo'ldi, hozir skachat qilib keling unda. Ketdi. Do'stlar, sizlar ham vaziyatdan foydalaninglar va pastdagi ssilka orqali ITVni skachat qilinglar. Let's go. Afsuski bu videoga Kamol Qohorov kela olmay qoldilar. Ba'zi bir sabablar ko'rishuv uchun Kamol akani dvayniklarini chaqirishga biz urindik, lekin topa olmadik. Aziz akani chaqirdik keyin. Va Meksika. Mana sizni uyingizda chempionat miri bo'lyapti. Yutasizmi? Albatta yutaman. Mana ko'ramiz hozir brat qanaqa tepishlarini. Kim yutadi deb o'ylaysiz? Hozirmi? Sardor Steyn. Einstein. Bitta Sardor down yutqizdi, bilan Sardor yutqizardi-yu. Buniki alamliroq bo'ladi, bilasizmi nimaga? Harakat qilib oxirida islomga yutqizib qo'yadi. Amma prosta chiqib ketdi. Men hayajon bosib Делай зацепка. Sardor, я твой фанат. Voy, tegib qo'ydim. Hozir mana hal qilib qo'yamiz-da oxirida. Video qizig'roq shu orqamachasi tepaman, qarama. Hozir meni galim keladi, ana aka bilan. Haylavonmiz hozir. Biz oxiriga tushimiz spiskiga. Nima tak, qaysi tomonga tepishim примерно komment yozib qoldiring. Nima qotdi? O'zim bilan Messi deb miydilagan bunaqasi. Nima bo'pti? Ey, o'rgimcha uyas. Show, продолжается игра. Sassiqchaga maza qildim lekin, sassiqchaga 5. Sassiqchan o'z fanatlari bor. Well, gapirmay. Jinni bo'lib qoldi. Jinni. Let's go guys. Holat endi juda ham teng ekan kuchlari. Endi omad. Penalti omad bu, lotereya. Azim ukam yutsa men xursand bo'laman, o'sha aytgan gapim aka. Azim ukam yutsa xursand bo'laman, ukam Abdushi. Turkiya Germaniyalarga qarshi bellashuv. Bo'lish kerak, любовь bo'lish kerak. Bugun shu bo'ladi. Muxassi krasavchik. Voy. Спокойно. Regbi o'ynayversak bo'lmaydimi? Qani, o'ziniki yutib ketsa g'alati bo'ladi, yutqizish kerak bu bola. Siqilib qolma bolalarni ko'rib. Xo'p. Oxirgi o'yinchilarimiz Virjal akani Angliyalari, Firdavs akani Xorvatiyalarga qarshi bellashadi. Chiroyli darbo bo'lsa. Rabona pirim ko'ryapman bil.
boshlovchi. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Aka bitta, yoshim kam yo'l beraman senga. Chetki o'yin bo'ldi, chetki o'yin bo'ldi. Rahmat, Abdushi. Ey, bolalar. Bitta like bosib, kommentariya yozib qo'ying. Kim oxirida yutadi, ya'ni bilib olasizda. Ungacha ko'rib turinglar. Podpiska ham bosib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar. Ana endi ikkinchi o'yinimiz, ya'ni pana futbolda yutgan blogerimiz bir-biri bilan bellashadi. Akalar, bu challenge Krisalar jangi falchal boshqacharoq formati. Bitta kopto bo'ladi, tepada ot beramiz va kim gol ursa keyingi etapga o'tadi. Tayyormisizlar? 1 2 3 Voy, yaxshi turaydi. Voy, voy. Voy, ketma. Voy, voy. Все, birinchi bo'lib. Qizil kopto pashtiva sotirib ketdi. Do'stlar, bizda уже mana ikkinchi raund, ikkinchi challenge-ga parallel нереально бешеный bo'ldi уже mana bu finalistlar. Tayyormisizlar? 1 2 3 Turib qisib oldim ha. Birinchi polfinalist Yaponiya o'tdi. 1 2 3 Bitirmaslikni ham urishni ham o'ylash kerak. 1 2 3 ketdi. Voy! Просто teforo. Bella tugadi bu yoqda. Azim chekilganda men boshlaydim, Azim aka finalga boradi. 10 ta like yig'ilsa, bundan ham masshtabniroq video qilaman deb menga aytmadi. Keyingi video bundan yaxshiroq bo'ladi, xudo xolis. Xo'p, polfinalga ketdi unda. Bo'ldi, men harakat qildim. Bu yerda randomda endi. Shunday kim urib ketsa yutib ketadi, omad keladi. Hop, bo'ldi. Ispaniya bilan Braziliya pari, Fransiya bilan Yaponiya. Ikkaloviylarning oyog'i hozir bir-biriga bo'ylanadi. Poylarning o'rtasidan penaltigacha ochuv vartiga ikkaloviylar yugurib kelib gol urishlar kerak. Kim birinchi kelib gol urishi bo'pti. Oyog'imizni o'zim pisaman, o'zim bor. Bo'ldi. Maksimalni oddiy challenge ko'ramiz. Kim tezroq? 4 odam deb. Mana hozir biza ursak, biza finaldamiz. Ikkalamiz finalda. Ikkaloviylar finaldasiz. Bale, men bunaqasini kutmadim lekin. Og'ir bo'ladimi deyman. Biza texnikani topdi, yozib yutamiz. Spokойно. O'ylab qo'ydik. Yugurish bo'lsa, tushishlar uchun juda ham qiyin bo'ladi. Ikkala ishtirokchilar uchun ham. Biz uchun oson bo'ladi bu. Nima deysiz aka? Omad. Omad. Tez bo'lsa. Nima o'xshatdim bundan oldingizda bor? Kilo. Ispaniya. Xudo xolis yutadim, keyin sekin ketamiz. Tezroq yutsim deyapman, boradigan joyim. Qarasam. Bobur, Braziliya. Yutadi deb o'ylayapsizmi? 100% yutadi. O'ylayman, konkret fikr beraman. Shu. Uchinchi anaqa qiziq bo'lgan ekanda, yo'q. Nima qilishyapti? Короче, oyog'iga yopishtirilganda, короче, to'p qo'yiladi. Kim sentrgacha birinchi yurib kelish. Random qilib qo'yishganda penalti, keyin mana bunaqa kelib Menga yoqmadi. Uchinchisi qiziq ekan. Uchinchisi haqiqatan qiziq ekan lekin. Podpiska tashlab qo'yamiz Muxan aka kanaliga. Давайте borlar. Tayyormisizlar? Aha. 1 2 3 ketdi. Nima dedi? Nice bro. Allah bo'ldi bu, Allah. Birinchi adashib ketdik, brat. Lekin egoist hech qachon taslim bo'lmaydi. Men o'yladim, bo'ldi, sinxron topsak, bizni 100% o'tib ketadi. Shunaqa ham bo'ldi, brat. Omad. Bizda final.
Ketdi. Do'stlar, videoning o'rtasida bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Men уже 2 yildan beri bitta katta kompaniya bilan ishlab kelaman va birgalikda biz ko'tarilyapmiz. To'g'risi, bu akalarga men juda katta minnatdorchiligimni bildiraman, chunki agarda hamma summani hisoblab chiqsa, qancha pul chiqishini narxi ko'rib turibsizlar. Shuning uchun bu albatta meni Butfordiga akalarim, to'g'risi, biz birgalikda ijodni boshlaganimiz desa ham bo'ladi. Meni hech kim bir tiyin olmagan paytam menga kuniga bir 5 ta 6 ta formalar berishardi va hozirgi videomizda formalar bilan polniy bizani ta'minlab bergan Butfor jamoasiga kattakon rahmat. Akalar, sizlarni addushi yaxshi ko'raman. Let's get it. Do'stlar, bizda final Braziliyaga qarshi Ispaniya. Ko'ramiz hozir kim yutishini. Maksimalniy rando, Zozoziki, tayyormisizlar? Let's go! Hadi jonida. Davay. Zozoziki. Zozoziki. Nice, блядь, nice! Спокойно, bro! Don Ziki. Don Ziki. Wow! 2 yudolar! Bro, still, what the fuck, bro, still? Azim çıkma, yalla aytaman. Hozircha 2-0. Comeback qilasizmi yo'qmi? Ha, diagnoz bor. Ketdi. 1, 2, 3. To'xtang, Don Zikimi? Ha. To'xtang. Ketdi. Ispaniya nollar. Da. Don Ziki. Comeback yo'q. Da. Don Ziki. Давай. Tayyormisizlar? Davay. Don Ziki. Bля, я тебе клянусь, hozir quduq qo'yotgandim. Bu qasik, bo'ldi, men yutdim уже, если что. Давай. Don Ziki. Braziliya! Nice, bля, nice! Birinchi marta yo'q, yutdim, блядь, challenge. Let's go. Nice, bля. Поддержкадamiz, Julian. Polfinalni yutdik. Tak show qilib berdim, yutqizib, потом oxirida yutib ketdim, bля. Ya chotki bolalar, bunaqa kontent uchun minimum 10 mingta like kerak bolalar. Поддержка qilinglar shu yoshida. Shuncha bolalarni yig'ib, o'zi emas bunaqa organizatsiya qilish. Afsuski shu turnirni men tark etdim, lekin shu polani bergan Shamilga kattakon rahmat. Mana shu описаниеda nomerlar bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqurasizlar, mana shu polani olsanglar bo'ladi. Do'stlar, bu videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Ishtirokchilar ham oxirigacha finalga chiqib qolganligiga rahmat. Let's go. Va bu videoni g'olibi Babrello Kartez yozaverasiz, priz tushadi. Menni keyslar yo'q hozircha. No, like, подписка esingizdan chiqmasa, hamma blogerlarni kanali описаниеda bo'ladi. Hammaga rahmat. Let's go. Let's go. Bu haliga